Краска si okalar, mana shu joyda bor, xolos. Qolgan joyi toza, 100%. Uychini mashinasi. Uychiliklar borsizlar, bilaman, kurtkasizlar. Bitta komment yozib ketinglar, plyus qoldiringlar, men bilib olay. Uychidan kuzatganlar. Bu mashinamizni 6900 dollarga berib yuboramiz. Gap gap, kam yo'q ha, aka. Bu 17, 16 emas, 2019. Ash toza, bu mexanika ekan, ABS, konditsioneri bor. Qolgan joy 100% toza edilar. Nima deysizlar, akalar, mana sizlar bo'pi. Bola yaxshi, diskasi o'zini holatda turibdi. Ichini bitta ko'rib yuboramiz. Xo'p, чехол lari, rollar yaxshi holatda turibdi. 258 ming пробег da Tesla monitorlar qo'yib qo'yilgan. Xo'p, bitta bar bilaman, rol ushlaydigan bitta yengil mehr bersani, o'yin tugadi. 6900 ga Nexia 3. Oxirgi narxi. Kami yo'q, qiziqqanlar mana bosib yuboramiz. Telefon raqam? 93lik. 93lik. 620 56 56. 620 56 56. Aloqa chiqishaveradi. Variant bermaymiz ha uchiga. Naqdga.